Bizni o'rab turgan tabiat tubida insonlarni salomatlikda umrini uzaytiruvchi mo'jizakor giyoh o'simliklar yashiringan. Yog'ochsimon Ganoderma lucidum sharqda reshi, g'arb olamida esa linji, ya'ni boqiy umr beruvchi giyoh yoki shifobaxsh o'simliklar qiroli sifatida 4000 yil avval kirib keldi. Lingjining kuchli davolovchi quvvatining dovrug'i miloddan avvalgi 221-yildan oldin ma'lum bo'lgan zamburug'dir. Uning tasviri va tarixi asrlar osha Xitoy qirollar sulolasi davridagi Zukko Xaqon Shen Non qo'lyozmasidan tortib, to qasrlar devorlarida chizilgan rasmlar, tosh haykallar bezagida muhrlangan g'arb sivilizatsiyasigacha yetib kelgan. Zukko Xaqon Shen Non qo'lyozmasidagi 365 xil davolovchi quvvatga ega giyohlar ro'yxatida Ganoderma lucidum super eng zo'r, Tangrining jannat o'tlari deb nomlangan va oliy o'rin deb belgilangan. Jenshen esa 12-o'rinda turgan. O'rta asrning buyuk mutafakkiri Abu Ali ibn Sino o'zining mashhur Tib qonunlari risolasida Ganoderma lucidum zamburug'ini oliy davolovchi quvvatini qayd qilgan. Ma'lumki, Xitoy Xalq Respublikasi rahbari Mao Tsedun o'zi sevgan reshinning davolovchi xususiyatlaridan oddiy odamlar manfaatida shaxsan o'zi olimlarga shifobaxsh o'simlik linjini yetishtirishni topshirgan. 1972-yilda esa Xitoy olimlari linji asosida 5000 ga yaqin davolovchi dorivorlar yaratib, an'anaviy Xitoy tibbiyotini rivojlanishiga kuchli ta'sir ko'rsatganlar. Bugungi kunda reshinning noyob dorivor xususiyatlarini hozirgi zamon ilm-fan tasdiqlab, dunyo olimlarini hayratga solmoqda. Keling, ganodermaning qanday kasalliklarni davolashda o'ta samarasini ko'rib chiqaylik. Amerikalik AKS saraton kasalini o'rganuvchi jamiyat tomonidan olib borilgan tadqiqotda Ganoderma lucidum ekstraktlari saraton hujayralarini o'sishini to'xtatishi bilan birga ximiya hamda nur terapiya samarasini oshirish va sezilarli darajada ularni yomon ta'sirini kamaytirishni ilmiy isbotini topdi. Amerikada qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat kimyosi ilmiy jurnalda 2013-yil chop etilgan Reishi polisaxaridlarini ilmiy tadqiqot hisoboti. Reishi qo'ziqorini ekstrakti yurak qon tomir kasalliklarini rivojlantiruvchi endotelial hujayralarga ta'sir etib, yallig'lanishni kuchsizlantirishni topganlar. Keyingi tadqiqot hisoboti tibbiyot va oziq-ovqat jurnalida chop etilgan Reishi polisaxaridini sog'lom odamlar immun tizimiga ta'sirini o'rganishgan. Kuzatuvlar Reishi polisaxaridlari immun tizim hujayralarini faolligini oshirishi natijasida T hujayralar va tibbiy qotil hujayralar sitokinlarni ishlab chiqarishi yaxshilanishini isbotladilar. Yana bir boshqa Amerika jurnalida 2008-yilda chop etilgan olimlarning Xitoy tibbiyotida Reishi polisaxaridlari to'g'risidagi ilmiy izlanishlarida surunkali gepatit B virusli bemorlarda Reishining ta'sirini o'rganish klinik tadqiqot natijalari olimlarni hayratlantirgan. Bemorda Reishi polisaxaridi jigar funksiyasini tiklash orqali yallig'lanish sustlashgan. Yurak qon tomir kasallik Merker xavf darajasi.